Fapt mashenichestva. Ish sotdi, oldi, berdi. 15-20 ming kartalarga o'tkazgan holatlaringizda o'rtoq O'zbekistonlik fuqarolar va-peruh ish sotib olinmaydi. Va-vtorih, nomer tashlima ish beruvchinikini menga 15 ming o'tkazing, 20 ming o'tkazing. Bo'lmaydi. Bunaqa holatlar boshingizdan kechgan bo'lsa, sizga yurist emas, sizga politsiya xodimlariga zayevlenie yozish kerak. A fakti mashenichestva, pul o'tkazganlik haqida dalolatnomalar, cheklar, perepiskalar sizda bor. Politsiyaga murojaat qilib, a fakti mashenichestva zayevlenie yozishingiz shart. Gruppavoy zayevlenie yozsangiz, undan ham yaxshi bo'ladi. Agar siz gruppavoy zayevlenie yozsangiz, men yordam beraman. Politsiyaga borib, politsiyadan QSP degan qog'oz bor. Zayevlenie yozganingizni topshirganingiz to'g'risida ma'lumot. QSP ni olganingizdan keyin men sizga yordam beraman. Ato bizga kelib, yuristsiz yordam berarkansiz, qilishingiz kerak ekan deb, mani boshimni 2 soatdan og'ritmasdan, chunki bunaqa quruq gaplar nechtasini ko'rdim, politsiyaga jo'nataman, politsiyaga borishmaysiz. Bizga murojaat qilmang, politsiyaga bormasangiz. Xayr. Rossiya fuqaroligini hammangiz olishni xohlaysiz. RVP bu nima? Razrishenie na vremennoye prozhivanie, vaqtinchalik yashash uchun ruxsatnoma. Olishga kimlarning haqqi bor? 1. Rossiya fuqarosi, turmush o'rtog'i borlar. 2. Rossiya fuqarosidan davlat kolleji yoki universitetini tugatgan fuqarolar. 3. Kvota orqali. Kvota 50-50 lotereya. Faqat shu 3 tipdagi odamlarda RVP-ga hujjatlar topshirish imkoniyati bor. Kvota lotereya kvota olgandan so'ng RVP-ga topshirish sanasi belgilanadi. Moskva shahrida 1-dan 5-chi chislogacha kvotaga hujjatlar qabul qilinadi. Sankt-Peterburg va boshqa viloyatlarda, regionlarda boshqacha tartib kvota bo'yicha. Migratsionniy karta. Migratsionniy karta yo'qolgan holatda nima qilish kerak? Rossiya hududida olingan hamma hujjatlar, agar siz Rossiya hududida olgan bo'lsangiz, hammasini vastanovit qilib bo'ladi. Agar pasportingizdan tashqari, agar siz yo'qotgan bo'lsangiz, rostdan ham migratsiya kartangizni rayonniy UVM bor. Tumaningizdagi UVM-ga borasiz, zayevlenie yozasiz, nachalnik nomiga va отпечатка пальцев topshirasiz. Va sizga 3 kundan 5 kungacha migratsiya kartasini yangilab berishadi. Faqat kirdi chiqdi pechati emas, vastanovlenniy migratsionniy kartada tumanoq rayonni pechati bo'ladi. Migratsiya zagranpasport, qizil pasport O'zbekiston fuqarolari diqqatiga Rossiya hududida olish bo'yicha Oripov Tohir Erkinovich Moskva shahridagi bosh elchixonaning birinchi movini yordamchisi bosh elchining o'sha kishining bergan intervyularga qaraganda Rossiya hududida qonuniy saqlanib kelayotgan fuqarolar Rossiya hududida zagran pasportga hujjatlar topshirib Rossiya hududida zagran pasport olish imkoniyati bor. Faqatgina qonuniy turib kelayotganlar. Agar sizning vietnam jetestvangiz, RVP-ingiz va Rossiya hududida talaba bo'lmasangiz, siz pasportingizni yo'qotgan holat bo'lishi mumkin. Hujjatlar bo'la turib, Rossiya hududida hech qanday amaliy ish faoliyatini olib bormayotgan fuqaro bo'lishingiz mumkin. Bu masalalar bo'yicha bosh elchixonaga borib murojaat qilishingiz kerak. Qay yo'l bilan siz zagran pasport olasiz, kerak bo'lsa. Agar siz biznes reja bilan Rossiyaga kelgan bo'lsangiz, sizda boshqa davlatga taklifnoma bo'lsa, Rossiyadagi O'zbekiston elchixonasi sizga savollarsiz zagran pasport qilib berishi shart. Deportatsiya vdvorenie farqi nimada? Zapret na vyezd. Siz agar chegaradan chiqib ketsangiz, qonun buzarliklaringiz bo'lsa, sizga kirishni yopishadi. Deportatsiya majburiy tartibdagi sizni sud qaroriga ko'ra spetsprioyomnikka joylashtirib, deportirovat qilishadi. Vdvorenie sizni chiqarib yuborishadi. Vdvorenie 2 turda bo'ladi. Deportatsiya yoki majburiy turda yoki erkin turda o'z huquqingiz bilan 10 kun davomida sud qarori bilan o'zingiz chiqib ketishingiz kerak. Rahmat. Azapriyat Rossiyadan kelgan
fuqarolar, O'zbekiston fuqarolari shu qatorda sizlarni nima kutmoqda? Bu haqida biz bir necha bor video lavhalar, prima translyatsiyalar va savol-javoblar qilganmiz. Va yana bir takror aytaman. Belarusiyadan kelib patent olgan bo'lsangiz ham ishxonangizda politsiya xodimlari yoki UVM Управление по вопросам миграции deyiladi. Migratsiya markazlari xodimlari qo'lga olishsa sizlarni 322 jinoiy kodeksning 2 punktidagi statya kutmoqda. Rossiya Federatsiyasi statyasi 3 yildan 7 yilgacha jinoiy javobgarlik yoki 200 mingdan baland shtraflar. Qanday chiqib ketishingiz mumkin? Agar siz patent registratsiya hech narsa qilmagan bo'lsangiz, hozirgi kungacha indamay moshinchagimni Belarusiyaga borib, Belarusiyadan o'zbek